Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun boshqa xususiy maktabdan Target oilasiga yanvar oyida qo'shilgan 8-sinf o'quvchisi Abdazim bilan suhbatlashamiz. Salom Abdazim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdazim, Targetda sizga nimalar yoqyapti? Targetda menga yoqayotgani biznes va IT'ga ixtisoslashgani va ingliz tili SAT chuqur o'rgatilishi. Qanday ustunliklari bor? Men o'zi IT'ga qiziqaman. Oldingi maktabimda IT'ning cho'kib bo'lmasdi. Bu Targetda IT yaxshi o'tirib, juda ko'p o'tilyapti. Sinfdoshlaringiz bilan tez chiqishib ketdingizmi? Ha, sinfdoshlarim bilan tez chiqishib ketdim. Qanday kamchiliklar bor Targetda? Targetda kamchiliklar yo'q menimcha. Abdazim, Target maktabini boshqa tengdoshlaringizga tavsiya etgan bo'larmidingiz? Ha, tavsiya qilardim. Chunki Targetda faqat biznes va IT emas, boshqa fanlar ham chuqur o'rgatiladi. Rahmat Abdazim. Agar farzandingiz maktabga majburan emas, o'z xohishi bilan kirishini xohlasangiz, Target maktabiga bering. Target International School. Improve your self-value.